Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 23 iyun 2024 yil. Termiz mashina bozoridan videoroliklar tayyorlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting, videolarga like bosish esdan chiqmasin. Video haqida, o'sha mashinalar narxlari haqida fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirish esdan chiqmasin. Qara unda videoni biz boshladik. Termiz mashina bozoriga Kia K8 sotuvga chiqqan ekan. Qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on tumanining mashinasi ekan. 250 otqichiga ega. 5 kulchabay dostuqlari bor. Ideal holatdagi mashina. Hali endi probega 40 mingdan oshgan. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Ideal holatdagi mashina. Metan propan qo'yilmagan, benzinda yurgan mashina. Kraskalari toza, hadovoylari zo'r ekan. Balonlar ham yangi holatda. Lyuklar bor. Zavodskoy. Ideal holatdagi mashina. Narxini 200 million so'm aytilishi, yana ham savdo qila berasizlar. Barter bormi boshqa biror mashinaga? Qaysi mashinaga barter bor? Kelishlar ekan, boshqa mashinalarga barter bor ekan. Telefon nomer 89 389 95 90 raqami 95 90 raqamiga telefon qilib savdo qila berishlaringiz mumkin. Kia K8 so'ragan obunachilar. Captiva so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan Captiva ko'ramiz azizlar. Bizda Termiz mashina bozoriga sanoqli Captiva chiqqan ekan. Balonlari yaxshi holatda. Yili necha aka? 2015. Hadovoylari qanday? Qanaqa ishi yo'q ekan. Avtomat korobka mana salon holatlari. Hammasi joyida. Hadovoylari zo'r holatda. Uchlik motor qo'yilgan, metan propan qaysi qo'yilgan? Benzindami? Nechta benzin rasxod qilyapti? 12 ta 100 kilometrga 12 litr benzin yetgan ekan. O'sha mana shu tilla rang svet Captiva. Bozor qancha so'rayapti? Lyuklar zavodskoy, a? Lyuklar zavodskoy. Bozor qancha so'rayapti? Qayerda mashinasi? Termiz shahrida mashinasi ekan. Savdo qila berasizlar. Aytilish bahosi qancha? 200 million so'm aytilishi. Taqalgan narxini ayting oxirgi beradigan narxingiz. Kelishiladi? Kelishiladi. Agar pullari yetmaydigan bo'lsa, Turmakon bankidan 100 million so'mgacha mikrokart olishlaringiz mumkin. 88-274-96-20 raqamiga telefon qilib, o'sha yetmagan pulingizni 2 soat ichida generalni doverlis bilan pul chiqadi bemalol. O'sha mashinalarni xarid qilishingiz mumkin. Telefon nomeringizni ayting. 99 kodi bilan 688 88 88 88 84 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Captiva so'ragan obunachilarimiz. Jarqo'rg'on tumanidan Termiz mashina bozoriga sotuvga chiqqan 10x ko'ramiz azizlar. Rangi qora. Probek necha? 27 ming. Metallar qo'yilgan ekan. 23 oxiri. Kluch, damkrat, hamma narsasi joyida, zapaska balonlari tushmagan. Ideal holatdagi 10x. Yili 2023 oxirimi? 23 oxiri, 17500 probek. Mexanika ekan. 17 ming qancha bo'ladi? 17660. 600. Kilometr yurgan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin mana salon holatlarini. Metan nechinchi pokolena? 4-chi pokolena metanlar qo'yilgan. To'g'ri dehqondan sotib olaman deganlar uchun bemalol savdo qila berasizlar. Jarqo'rg'on Kakaydining mashinasi. Bozor qancha so'rab? 150 bank so'rayapti. 150 million so'm so'rab turibdi ekan bank. Qancha so'rayapsiz? O'zi aytilish bahosi qancha sizda o'zingizda? 160 million so'm aytilish, ha? 160 million so'm aytilish bahosi ekan. Yana ham savdo qila berasizlar. Variant ajdaniya bormi?
Faqat naqdga. Faqat naqdga sotilar ekan. Savdo qilaverasiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 242. 242. 6158. 6158 raqamiga o'sha 6158 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar 12 so'ragan obunachilarim. 2024 oq Cobalt ko'ramiz, mexanika, metan propan qo'yilmagan, nomer taqilmagan 5 probek mashina. Bozor qancha qilyapti? 158 million mexanika. Naqdga bitadiganini ayting. 156 bo'lsa, berib yuboraman deb turibdi. Ikkilamchi bo'lar ekan. Savdo qilaverasizlar. Qaysi telefon nomer? 95lik 228 26 26 raqamiga yoki 88 kodi bilan 88 1888 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Oq Cobalt so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan yana bir mexanika Cobalt ko'ramiz azizlar. Yili necha? Yili 2020. Kraskalari qanday? Kraskasi toza ekan, balonlari yangi holatda. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metanlar qo'yilgan, mana shu ideal holatdagi Cobalt. Probegi necha? Probeglarni ko'rsatib o'tamiz. 58 ming yurgan chexol, polik hammasi joyida. Bozor qancha so'rayapti aka? 140. Qayerda mashinasi? Bitadigan narx qancha? Akanchatilni. Telefon qilaversin. Telefon qilsa savdo qilamiz deb aytya. Variant avizani bormi? Telefon. Variant avizani hammasi bor ekan, kelishlar deb aytyapti. Mashinani egasining telefon raqamini aytib o'tamiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 352 12 12 00 00 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Cobalt so'ragan obunachilarimiz. Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidan Qora Turba Bobo tog'dan yili necha? Yili 2021 ekan, 147 ming probek. Salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Avtomat korobka Cobalt. Kraskalar toza mashina, hadovoylari zo'r, yangi balonlar qo'yilgan. Zapasdagi balonlar hammasi joyida. Damkrat, kluch hammasi joyida. Motor holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Motorda rasxat yo'qmi? Motorda rasxat yo'q. Moy yemaydi. Mana shu xolboy akaning o'zi salondan chiqarib minib yurgan ekan mashinani. Bozor qancha so'radi? Bozor 37 qildi brizi. Aha. Brizi 45 bo'lsa oldi. Briz 37 ga berilmayapti. Briz 40 Sherobodlilar kelib savdo qilibdi. Brizi 42 bo'lsa baraka deyotgan ekan mana xolboy aka. Savdo qilaverasizlar. Lekin Cobalt ideal holatda. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99 kodi bilan 352 352 3852 3852 raqamiga telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Cobalt so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan mexanika Cobalt ko'ramiz. Yili necha? Og'a, yili necha yili? Yili 2023. Kraskalari qanday? Kraska. Kraska toza? Kraskalar toza ekan, balonlar yangi holatda. 78 ming yurgan mashina mana. Tariflarini ko'rsatib o'tamiz. Mexanika. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metan qo'yilgan, yangi 4 ta balon, yaqinda benzinda yurgan propan. Benzin benzinda yurgan ekan, metan qo'yilgan ekan. Balonlar ham yangi qo'yilgan. Motori qanday? Motor ochilmagan. Kulish tegmagan mana zavodskoy plambalar bilan turibdi. Bozor qancha so'rayapti? 140. 140 so'rab turibdi. Naqdga bitadiganini ayting, akanchatini. 47 ga 147 bo'lsa berib yuboraman deyapti. Yevro variant ekan, 2. 2 yevro Cobalt. Savdo qilaverasizlar. Qayerda mashinasi? Sherobod. Sherobod tumanining mashinasi.
Hakikaten ideal halette turibdi mashina. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 460 3003 raqamiga telefon qilib savdo qila berasizlar. Variant ajdani bormi? Ha, variant ajdanlar bor ekan. Kelisha berasizlar azizlar. Oq Gentra ko'ramiz azizlar. Yili 2018 ning oxiri ekan. Kraskalari qanday? Kraska toza, hamma narsa qilingan. Navoratlari bor-a? Hamma. Yutlari bor. Pulni bosib yuboring. Balonlari yaxshi holatda, motorlari qanday? Metan nechinchi pokoleniya? Metan Euro. Metan 4-chi pokoleniya Euro. Qo'yilgan yangi holatdagi mashina. Motorlar ochilmaganmi? Hech narsaga qo'l tegmagan. Kraskasi qanday? Hozir. Kraskasi toza ekan. Probeg necha? Magnitofonlari bor. Chexol qo'li qoplangan, hammasi joyida. 80. Endi 80 ming yurganmi? Probegi 80 ming ekan. Zapaska tushmagan. Zapasni balonlar tushmagan hali. Kulish damkiritlari yo'qmi? Hamma narsa. Kulish damkiritlari ham bor ekan. Qayerda mashinasi? Qayerda mashinasi, aka? Qaysi Kolsovoy? Kaptarxona Kolsovoydan kelgan ekan sotuvga. Bozor qancha qilyapti? Bozor endi keldik. Bozorga endi kelibdi, hali savdo bo'lgani yo'q deyilyapti. Aytilish qancha bo'lyapti? 130 million so'm aytilish, ha? Variant ajdaniya bo'ladimi? Bo'ladi. Naqdga bitadiganini ayting. Sal 130 dan kam bor deyapti, kelishtirib beraman deb aytayapti. Savdo qila berasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 88lik 159 0301 raqamiga telefon qila berasizlar. Yili 2019 oq Gentra ko'ramiz. Hozir o'tamiz mashinangizga. Kraskalari qanday? Kraskalari toza ekan. Probeg necha? Endi bir kirib yurgan ekan. Chexol polik hammasi joyida. Tesla monitorlari qo'yilgan. Video registratorlari bor. Metan propan. Metanlar qo'yilgan ekan. Motor qanday holat? Rasxot yo'qmi? Rasxoti yo'q. Hadoylari qanday? Rasxoti yo'q mashina. Hozir. Narx qanday bo'lyapti? Aytilish bahosi. Kelishamiz. 130 deb. Ha, nariyadagi oq Gentra ham shu 130 deb turgan edi. Naqdga bitadiganini ayting aka. Qayerda mashinasi bu? Termiz o'zini. Termiz mashinasi ekan. 130 dan o'tib berasizmi? Kam bor. Variant ajdaniyasi bormi? Bor. Variant ajdaniyasi bor ekan. Savdo qila berasizlar. Oq Gentra so'ragan obunachilarimiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 270 89 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Qora Gentra so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan. Qayerda mashinasi? Termiz namunaning mashinasi ekan. Kraskalari qanday? Hadovoy qanday? Hadovoy zo'r, balonlari yangi holatda. Yili necha? 21 ga 22 ekan. Avtomat korobka. Lyuklar Zavodskoymi? Zavodskoy lyuklar qo'yilgan. Metan propan qaysi qo'yilgan? 4-chi pokoleniya metanlar bor. Bez rasxot mashina. Bozor qancha so'radi, bobo? Bozor 85. 185 milliongacha so'rab turibdi ekan. Mejigar pulsari bor, video registratorlari bor, bez rasxot mashina. Savdo qila berasizlar. 85 dan chiqsa bera olasizmi? 185 dan chiqsa berib yuboraman deb turibdi. Variant ajdaniya bo'ladimi? Yo'q, ikkilamchi naqd. Ikkilamchiga yoki naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91 kodi bilan 589 7154 raqamiga telefon qilib savdo qila berishlaringiz mumkin. Yili 2020 oq Nexia 3 ko'ramiz. Balonlari yaxshi holatda, hadoylari qanday? Yaxshi. Tonirovka bo'lgan ekan. Salon holatlarini ko'rsatib o'tadi. Mexanika mashina. Video registratorlari bor, magnitofonlari bor. Kraskasi qanday? To'q-to'q. Hadoyi qanday?
Hadoy yaxshi metallar qo'yilgan-a. Motor holati. Motor holati zo'r ekan. Probek nechchi? 74000. 74000 yurgan mashina ekan. Mana shu holatdagi mashina. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 110 qilyapti. 110? 13 bo'lsa bitadi-da savdosi. 113 million so'm bo'lsa bitar ekan variant ajdan. Kiriz bank kelamiz. Bank. Kiriz bank bo'lar ekan. Qayerda mashinasi? Termiz. Termiz mashinasiga telefon nomerini aytib o'tamiz. 95 228 26 26 raqamiga telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Birovda so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan yili 2010 yilda ishlab chiqarilgan oq Nexia 2 ko'ramiz. Motor 1.6 yaqinda motor qilingan ekan. Zavodskiy 3 litrlarda turibdi, super konditsioner. Konditsionerlar ishlaydi. Metallar qo'yilgan ekan 100 talik. 100 talik, ha? 100 talik metallar qo'yilgan. Balonlari yangi holatda, hadavoylari zo'r ekan. 3 kurikdan oshibdi yurgani, salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Oynalar elektronik ko'tariladi. Shirobod tumanining mashinasi. Hamma tomonlari taxlangan bezrasvod mashina. Kraskasi tozami? Kraskasi toza mashina. Savdo qilaverasizlar. 70 million so'm aytilishi kam bor ekan. Telefon nomer 97lik 192 55 56 56 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Variant ajdaniya bormi? Kelishamiz. Kelishlar ekan. Metallika rangdagi Nexia 2 ko'ramiz. Yili necha? Yili. 14. Yili 2011 1.6mi? 1.6 ishqozlari uchun balonlari yaxshi holatda. Motorni sinovchasi qapir. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Mexanika mashina. Probegi necha? Oynalar 235. Mexanistik ko'tariladi. Endi 235 ming yurgan deb aytyapti. Halol ekan yurgani. Zavodskiy 3 litrlar almashmagan. Savdo qilaverasizlar. Akkumulyatorlar yaxshi holatda. Motor qanday? Rasvod yo'qmi? Rasvod yo'q. Motorda rasvod yo'q ekan. Propan qo'yilganda. Propanda. Propanda ekan mashina. Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani Kakaydin mashinasi. Kakaydinning mashinasi ekan. Savdo qilaverasizlar. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? 65 deyapti. 65 million so'm ekan aytilish bahosi. Naqdga o'tadiganini ayting. 55 dan oshsa beraveradi. 55 milliondan oshsangiz berib yuborlar ekan. Kraskalari qanday? Kraska 3 tarafda bor. Kraska faqat mana eshikda bor deb aytyapti. Sezilib turibdi. Strashnoy udar yo'qmi? Yo'q. Bez rasvodmi bunday? Bez rasvod. Bez rasvod mashina ekan, yurib turibdi deb aytyapti. Telefon nomeringizni ayting. 88 88lik 244 0572 0572 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. 3 kurik ekan. Kraskalari qanday? Kraska qayerda bor, bobo? Kraskasi qayerda bor? Kraskasi toza mashina ekan. Savdo qilaverasizlar. Qayerda mashinasi? Termiz shahrining mashinasi. Bozor qancha so'rayapti? 55 so'rayapti. 55. Naqdga bitadiganini ayting. 60. 60 million bo'lsa berib yuboraman deb turdi. Variant ajdaniya bormi? Bez rasvod mashina, savdo qilaverasizlar. Motor holati qanday? Rasvodi yo'qmi? Hadoylarichi? Hadoylari ham zo'r ekan. Telefon nomeringizni ayting. 90 kodi bilan 520 06 74 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Oq Spark ko'ramiz azizlar, yil 2023. Kraskasi qanday? Kraskalari toza ekan. Balonlari yangi holatda. Probeg necha? 30 000. Endi 30 000 yurgan mashina. Chihol polek hammasi joyida. Birkami? Mana yil 2023. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metan qo'yilganiga 2 oy bo'libdi. Boshqa viloyat nomeri bo'lgani bilan Surxondaryodan bitadimi? Dokumenti? Ha, dokumentida muammosi yo'q ekan. O'sha metanlar qo'yilgan. Mashina holati ideal darajada.
Bozor qancha so'rayapti? 116. 116 million so'm. Naqdga bitadiganini ayting. Shunday qochirmasdan aytding, naqdga bitadiganini. Chunki baland narx aytib turganlar sota olmaydi-da. Baribir shu naqdga bitadigan qancha? 118 million so'm oxiriga taqilgan ekan. O'sha yoshiga to'lmagan mashina. Variant ajdaniya bormi? Variant ajdaniyasi bor ekan. Avtokredit bo'ladi ekan. Savdo qilaverasizlar, mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. Telefon nomer 93 kodi bilan 638 85 85 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Yil 2020 ideal holatdagi Spark ko'ramiz azizlar. Balonlari yangi holatda, qadavoylari zo'r ekan, balonlari ideal holatda. Kraskalari toza, tonirovka ruxsatlari bor ekan. Shumka qilingan mexanika mashina. Mana shu qo'l pulik, hamma tomonlarini ko'rsatib o'tamiz. Probeg necha probeg? Yurgan. 96 ming yurgan ekan. Ideal holatdagi Spark azizlar. Video registratorlari bor. Mejigar pultlari bor. Tonirovka. Kurugovoy tonirovkalar bo'lgan, shumka bo'lgan mashina. Keyin bozor qancha so'rayapti mashinani? 100 qilishdi. Metan propan qo'yilganmi? Metani bor ekan. Bez rasxod mashina. 100 millionga berilmadimi? Berilmadi. Qancha bo'lsa bitadi? Bitadiganini ayt. Savdo qilar ekan. Shu telefon qilaverasiz, savdo qilamiz deyapti, kelishlar deyapti. Mashina egasining telefon nomerini qoldiraman. Bemalol savdo qilaverasiz. 99 kodi bilan 710 23 78 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. O'zimizning Termiz shahrining mashinasi. Yana ikkinchi telefon nomer qoldiraman. 94 kodi bilan 361 98 78 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Spark so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan maxsus tayyorlandi videomiz. Variant ajdaniyasi bor ekan, kelishiladigan joyi bor dedi. Yili 2020 oq Spark ko'ramiz. O'ziga yarasha navorot qilingan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Sakadiskalar qo'yilgan, yangi holatdagi balonlar, apshipkalari ham ideal holatda. Endi 160 ming yurgan probega. Kraskalari toza, video registratorlari bor. Metallar qo'yilgan. Ideal holatdagi mashina. 110 million so'm aytilishi bahosi. Yana savdo qilaverasizlar. Variant ajdaniya, cheriz, bank ikkilamchi bo'ladi. Bemalol savdo qilaverishlaringiz mumkin. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. 93lik 797 302 301 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Yili 2020 oq Spark ko'ramiz. Balonlari yangi holatda, hadavoylari qanday? Hadavoylari zo'r. Krasa qanday? Kraskasi toza ekan. Probeg necha? 2 rug yurgan ekan mashina. Mana salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Mexanika. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metanlar qo'yilgan ekan. Qayerda mashinasi? Termiz shahrining mashinasi. Bozor qancha so'rayapti? Bozor. Bozor endi mana savdosi bo'lib turibdi deyapti. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? 110 million. 110 million? Naqdga bitadiganini ayting. Yaxshi. Kelishlar ekan, variant ajdaniya bormi? Variant bor. Variant ajdaniya bor ekan. 90. 90lik 411 29 29 o'sha raqammi? O'sha raqam. Yili 2022 oq Spark ko'ramiz. Probeg 19 ming ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Salon holatlari ideal darajada, avtomat korobka mashina. Balonlar yangi holatda. Mashinaning o'zi ham ideal darajada, kraskasi toza ekan.
urilgan, tirnalgan joylari yo'q. Motori qanday? Metan propan qo'yilmagan-a? Benzinda yurgan mashina ekan. Savdo qilaverasizlar. Bozor qancha so'rayapti? Bozorga endi keldi. Bozorga endi kirib kelibdi. Hozircha savdo bo'lgani yo'q ekan. Aytilish bahosi qancha bo'layapti? 130 million so'm aytilish. Naqdga bitadiganini aytmayapti. 1-2 million. Naqdga bitadiganini aytinglar. 1-2 million tushiveradi. O'sha aytilgan summadan 1-2 so'm kami bor deb aytyapti. Savdo qilaverasizlar. Qayerda mashinasi? Termiz shahar. Termiz shaharning mashinasi. Telefon Termiz shahar Termizda orqa taraf sohilning mashinasi ekan. Telefon nomeringizni ayting. 93-639-97-16 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Agar pullaringiz kam bo'ladigan bo'lsa, Pul makon bankidan bemalol 100 million so'mgacha mikroqarz chiqarishlaringiz mumkin. Manzil Termiz shahri San'at saroyi bog'ining yonida ekan. Telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz. Spark so'ragan obunachilarimiz bemalol savdo qilaverishlaringiz mumkin. Oq Damas ko'ramiz. Yili necha? Yili necha? Yili 2024. Yangi nomerlar taqilgan, kraskalari toza. Endi 566 km yurgan mashina. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Kelishtirib berib yuboraman deyapti. O'zimizda mana shu Abror akam o'zi xalondan chiqargan, yaqinda 10-15 kun oldin chiqqan mashina nomer olib, endi sotuvga qo'yibdi mashinani. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti Abror aka? Metan qo'yganingiz yo'qmi? Naqd bo'lsa 105 larga berib yuboraman, naqd bo'lsa. Agar bank orqali bo'lsa 106 qilib beraman. Qanoramizga obunachilar uchun bemalol 20 narxlarda qilib beramiz. Xudo xolasa savdo qilaverasizlar. Telefon nomerini videoga qoldiraman. 93-808-1789 raqamiga telefon qilib, aloqaga chiqib berasiz. Oq Damas so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan. Yili necha? 21 oxiri. Kuzib 22 ekan, mashinamiz 21 ning oxiri chiqqan ekan. Probek 44 ming. Mana 44 ming yurgan ekan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Metan hammasi qilingan. Metanlar qo'yilgan, ha? Hammasi qilingan. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 80 so'raydi. Angorning mashinasimi? Angor tumanining mashinasi ekan. 80 million so'rab turibdi. Naqdga bitadiganini ayting. 80 tepasiga. 80 dan tepaga chiqsalaringiz berib yuborar ekan. Chiriz bank bo'ladi, ha? Variant ajdona yo'qmi? Mana 5-10 million yetmay qolsa 20 kun bir oy qarab 5-10 million yetmay qolsa 20 kun bir oy qarab turamiz deb. O'zimizning kanalimiz obunachisi juda ko'plab mashinalarni kanalimizdan sotgan. Savdo qilaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 88 76 0 38 76 77 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Без пробег лабо сураганлар учун эгаси йок экан ҳозир. Ал номерам тақилмаган. Пробег 0 деп ёзилган, лабони кўрсатиб ўтамиз. Телефон номер 97-635-88-88 телефон номерга телефон қилиб савдо қилаверасизлар бемалол. 2024 оқ лабо кўрамиз азизлар. Jarqo'rg'on tumanidan Termiz mashina bozoriga sotuvga chiqqan ekan. Endi 3500 kilometrdan oshgan yurgan mana salon holatlari. Metanlar qo'yilganmi? Metan. Ha? Metan qo'yilgan-a? Metani bor. Metanlari bor ekan, bez rasxod mashina. Savdo qilaverasizlar, naqdga bitadiganini ayting. 108 deb kelishtirib beraman, o'tadigan joyi bor. 1.8 million? 1.8 million aytilishi kam bor ekan. Jarqo'rg'on tumanining mashinasi savdo qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Labo so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p. Telefon nomeri 94-lik 262 01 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
savdo qilaverishlaringiz mumkin. Variant oydaniya bormi? Bor. Variant oydaniyasi bor ekan. Oq labo ko'ramiz. Yili necha? 22 ga 23 mi? Probeg necha? Metallar qo'yilgan ekan, balonlar yaxshi holatda. Hadoylari qanday? 17 ming yurgan ekan endi mana. 17 ming. Salon holatlari chexol polik taxlangan hamma taraflari. Kraskalari qanday? Kraskalari toza mashina. Aytilish bahosi qancha bo'lyapti? 110 aytilishi. Naqdga bitadiganini ayting, 110ingiz bekor aka. 105 bo'lsa bitadimi? 105 million so'm bo'lsa bitadi deyapti. Qayerda mashinasi? Termiz shahrimi, tumanmi? Termiz shahrining mashinasi ekan. Savdo qilaverasizlar, mashinaning egasini telefon raqamini qoldiraman. 90 kodi bilan 294 21 24 raqamiga telefon qilib so'rayverasizlar. Yili 2022 ga 23 oq labo ko'ramiz. Orqa taraflari taxlangan, bort qilingan. Orqasini oching. Kraskalari qanday? Salonlarga ishlov berilgan, mana ventilyatorlar qo'yilgan. Chexol polik hammasi joyida. Probega keladigan bo'lsak, 4400 km yurgan ekan endi. Orqalarini texpasporti ham yozilganmi? Bort bartovoy deb. Hamma hujjatlari joyida ekan, rezinalar qoplangan. Bez rasvod labo. Qayerda mashinasi? Muzorobod tumanidan kelgan ekan, Termiz mashina bozoriga. Svita muzikalar erinmay qo'yib chiqdi hamma tomoniga. Hamma tomoniga ishlov berilgan mashina. Agar pullaringiz kam bo'ladigan bo'lsa, Pulmakon bankidan 100 million so'mgacha mikrokredit chiqarishlaringiz mumkin. Tez, oson va qulay. 2 soatda generalni davirasi bilan ham pul chiqarib olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 842 12 92 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Aytilish bahosi qancha? 115 million so'm aytilishi. Naqdga bitadiganini ayting. Endi 115 million qimmat baribir. 110 million bo'lsa bitadi, savdosi bitadi deb aytayapti. Shu yozilgan raqamlarga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Maxsus saqlangan-da? Maxsus qilingan bu, ha. Maxsus termos. Yili necha? 21. Yili 2021. Labo ko'ramiz. Endi 79 ming yurgan ekan. Mana salon holatlari ko'rsatib o'tamiz. Chexol hamma tomonini. Bo'lgan. Taxlangan labo, termos qilingan mana. Balonlar yangi holatda. Hadoylari qanday? Hadoy qilingan. Hadoy chotka deyapti. Mana. Orqa taraflari. Svetlar bor. Bemalol. Nega qo'yib? Konsener qo'yib, ishlatib ishlasa bo'laveradi. Konsener bilan. Qalinligiga qarang. Qo'yib ishlataverasiz. Qalinligiga qarang. Lekin haqiqatan qalin qilib taxlangan ekan. 5-6 sm bor. Sandwich paneldan bo'lgan, ha? Bozor qancha so'rayapti? Kraskalari qanday? Bitta joyida bor. U ham mana bu betonkaga tortib ketgan balon yorilib, betonga ketaman sherida bor. Boshqa hech joyida yo'q. Mana sherida faqat tirnalgan joyi bor ekan. Boshqa hech qayerda umuman chizilgan, tirnalgan yo'q deb aytyapti. Metan propan qo'yilganmi? Metan 40lik balon qo'yilgan. Mana 40lik balonlar qo'yilgan ekan. Uzun bo'ladi bu. Ha, uzun. Mana bitta qo'yish kerak edi 21-yil. Qimmat bo'lib ketgan. Xitoyda kelmagan uchun qo'yilmagan. Shuning o'zini 5 millionga qo'ygan. Aha. Shu paytda. 40talik metani bor ekan. Hozirgi holatda bez rasvod labo bemalol olib foydalanishingiz mumkin. Texpasporti ham furgon deb yuk tashuvchi furgon deyiladi. Yuk tashuvchi furgon deb yozilgan. Savdo qilaverasizlar. Aytish bahosi qancha? 105 deyapti. 105. Naqdga bitadiganini ayting. Naqdga bitadigan. 105 million so'm deyilyapti. Savdo qilaverasizlar. Variant oydaniya bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Bosur.
Faqat naqdga sotilar ekan. Qayerda mashinasi? Termizdagi. Termizning mashinasi ekan. Telefon nomeringizni ayting. 93 kodi bilan 790 99 88 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana labolar qatoridamiz. Mana labolar. Yili 2021 oktyabrda chiqqan labo ko'ramiz. Salonlarga ham ishlov berilgan ancha, chexolik, polik hammasi taxlangan, probek 31932 km. Balonlar yangi holatda, hadoylar qanday? Mashinaning orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Bez rasvod mashina. Metan propan qaysi qo'yilgan? Nechtalik balon bu? 40-talik. Mana shu bilan yuraveradi, davosh. Brizi qancha? Brizi 10 km yurar ekan. Mana shu ichkari yuk ortilmagan ekan umuman. Bu zarurligidan sotuvga qo'yilgan ekan. Kraskasi qanday? Kraskasi toza mashina. Qayerda mashinasi? Angor tumanining mashinasi ekan. Naqdga bitadiganini ayting. 100 million so'm bo'lsa berib yuboraman deb turibdi. Variant ajdaniya bormi? A? Faqat naqdga bitar ekan. Savdo qilaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 99 616. 99 kodi bilan 616 47 41 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Labo so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan 5 pravik mashina. Hali rasvod qilinmaganmi mashinaga? 318 km yurgan ekan mana salon holatlari. Ideal holatdagi mashina, yangi Labo. Naqdga bitadiganini aytdim. 103 million so'm bo'lsa berib yuboraman deb turibdi. Savdo qilaverasizlar. Metan propan qo'yilmaganmi? Metan propan qo'yilmagan, hali mashinaga rasvod qilinmagan ekan. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90 kodi bilan 410 235 35 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Yangi Labo so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan hali nomer ham taqilmagan. 5 probeg, ha? 100 metr. Mana salondan mana shunday yoqqa kelgan ekan. Nomer olinmagan. Nomer ham olinmagan. Metan propan qo'yilganmi yo'qmi? Hali rasvod ham qilinmagan ekan mashinaga, shu turishda sotilar ekan. Qancha aytilish bahosi? Aytilishi 97 berish. Sotilishi 97 million, ha? Shunday 97 millionga mana shu 5 probek Labo'ni sotib olishingiz mumkin. Rangi oq. Hali nomer ham taqilmagan mashinaga. Ko'rishlaringiz mumkin. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Variant ajdaniya bormi? Faqat naqd. Bank ham bor. Variant ajdaniya, Cheriz bank, ikkilamchi hammasi bor ekan. Bo'lib to'lashgan. Shu nomermi? Telefon nomerlar 93lik, 610 4030 raqamiga telefon qilaverasizlar. Ismi Furqat aka ekan. Sotuvchi ismi Furqat aka. Telefon qilaverasizlar. Termiz shahrining mashinasi. Matiz so'ragan obunachilarimiz ham juda ham ko'p bo'lyapti. Oq Matiz ko'ramiz, yili 2013. Kraskalari qanday? Kraska shu shopir tomon kapot krilo. Kapot kriloda bor ekan. 250 1000 probek. Chexol polik hammasi joyida, video registrator, propan gaz balloni. Ketadi birga mashinaning o'zi bilan. Propanlar qo'yilgan, motori qanday buni? Motor toza. Motor rasvod yo'qmi men? Garantiyami? Balonlarni mana ko'rishlaringiz mumkin, yangi holatda. Hadoylari qanday? Hadoylari. Signal hammasi qo'yilibdi. Mijigar 46 bor. Mijigar pultlar qo'yilgan. Taxlangan Matiz bez rasvod ekan. Qayerda mashinasi? Termiz tumani Kirov. Termiz tumani Kirovda mashinasi ekan. Bozor qancha so'rayapti? Hozir olib chiqdi ekan. Ha? Hozir olib chiqdi. Hozir bozorga kelgan ekan, hozircha savdo bo'lgani yo'q ekan. Savdo qilaverasizlar. Aytilish bahosi qancha? 65 deyapmiz. 65 million so'm aytilishi. Variant ajdaniyasi bormi? Bor, kelishamiz. Vikup variant ajdaniyasi bor ekan, kelishaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting.
33lik 048 2011 2011 raqamiga telefon qilib savdo qila verasizlar. O'zimizda Termizning mashinasi. Yili 2010 ekan. Qaymoq rangdagi Matiz ko'ramiz. Qayerda mashinasi? Termiz. Balonlari yaxshi holatda. Qadovlari qanday? Qadovlari ham yaxshi ekan. 224 000 probek. Mana salon holatlari, chexol poliklar bor, video registrator. Hammasi joyida. Motorlari qanday? Motorda rasot yo'qmi? Yo'q. Qadovlari ham yaxshi. Krasi qanday? Ikkita joyida pitna bor. Ikkita joyida? Birikkita joyida. Birikkita joyida pitnosi bor ekan, ishonarli mashina deb aytyapti. Qayerda mashinasi? Termiz. Qayer? Termiz. Termizning mashinasi ekan. Bozor qancha so'rayapti? So'rayotgan yo'q, lizingga so'rayapti. Lizingga. Hozircha savdo bo'lgani yo'q deyapti. Boya kelgan ekan bozorga. Naqdga bitadiganini ayting. Naqdga 48 million deymiz. 48 million so'm aytilish, ha? Ha, aytilish. Yana ham savdo qilaverasizlar. Variant Aydaniya bormi? Variantga ham agar qaraymiz, qancha pul bo'lsa kelishamiz. Variant Aydaniya bor ekan, kelishib ketamiz deyapti. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 575 88804 raqamiga telefon qilib savdo qilaverishlaringiz mumkin. Matiz so'ragan obunachilarimiz. 2010 Best Matiz ko'ramiz, Best. Metallika rangda. Kraskalari qanday? Kraska toza. Kraskasi toza, balonlari yangi holatda. Qadovlari qanday? Qadovlari. Qadovlari tayyor bo'lsa shu. 149 000 yurgan ekan, probek. Toza probek. Halol-a? Chexol polik hammasi joyida. O'zi mashinani ko'rinishi aytib turibdi. Holati yaxshi ekan. Motorlari qanday? Motorlar zo'r, faqat haydash kerak. Motorlari ham zo'r ekan, akkumulyatorlari yangi ekan. Haydash kerak faqat deb aytilyapti. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 47 qildi berman. 47 millionga berman. Qancha bo'lsa berasiz? 50 bo'lsa beraman. 50 million bo'lsa beraman deyapti. Variant Aydaniya bormi? Variant 1.5 oy bo'lsa. 1.5 oy variant Aydaniya bor ekan, telefon qilib savdo qila verasizlar. Telefon nomeringizni ayting. Toqsonishlik 769 60.06 raqamiga telefon qilib 769 60.06 o'sha raqamga telefon qilib savdo qila verishlaringiz mumkin.